Barcha barchaga assalomu alaykum. Jahongir Uz kanalining hurmatli obunachilari hamda aziz yurtdoshlar, sizlar bilan har doimgidek Jahongir. Sizlarni yangi videomda ko'rib turganimdan xursandman. Bugun 15 may 2022 yil hafta kuniga yakshanba. Xudo xolasa tashqarida turamiz Nasaf avtomobil bozoridan. Matizlar qatoridan videolarimizni tushiramiz. Matiz so'ragan obunachilarimiz uchun aynı video bo'ladigan umiddaman. Kanalimizga mehmon bo'lib tomosha qilayotgan bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Ekran pastida o'ng tomonda qizil podpisasi tugmachasi bor. Shuni bir marta mana shunday qilib bosib qo'ysangiz, kanalga obuna bo'lasiz va biz chiqarib borayotgan videolarni o'tkazmasdan tomosha qilib borasiz. Bir dona like'ni ayamasdan bosib qo'ying. Qonunda biz videoni boshladik. Birinchi avtomobilimiz 2010 yilda ishlab chiqarilgan Best Matiz Best avtomobil 4 porshinli mashina. Kraska bormi? Bor. Qanday? 30% kraska. Udarmi? Yo'q, udar yo'q. Udar yo'q, 30% kraskasi bor. Tak, 4 porshinli motor, mashina propanda, rul gidravligi, kondisioner ishlaydimi yo'q? Ishlaydi. Kondisionerlari ishlaydi. Motor qadoyi qanday aka? Yaxshi. Qilinganmi hammasi chotka? Balonlar yangi tut. Yurgani qancha? Qaytarmagansiz. Halol yurgani. 297 ming. Buni o'chirib qo'ysak. Tepalargacha nima ekan? Bagaj ochiqmi deyman-a? Kalit bilan ochilsa kerak. Qani tenglar. Qancha deydi sanga? 37 million. Proban tabletkadan? Proban. Xo'p, mana shu tabletka botagidan mana bular ko'rsatsak. Kalonkami mana bu? Ha. Kalonka ekan. Aman. Narxi chiqdi mana. Hali so'ramadi hech kim. Ochiq turaversin, hali ko'radigan chiqib qolsin. Tirichilikmi egalaridan? Yo, o'zimniki. Mashina o'zingizniki, ha? O'zimniki. 30 bilan naqdi ketadimi? Yo, 30. Dangali. Yo. 30 usti aniq ketadi bo'lmasa, ha? 30 usti. 30 usti so'rayverasizlar. Variant barter so'rab qolsachi? Naqdiga. Telefon nomeringiz? 99lik 262 63 65. Raqamlarga telefon qilishlaringiz mumkin bemalol. Qarshaqarda desiz? Qarshaqarda o'ziniki. Xo'p, keyingi avtomobilimizdan Matiz Best avtomobil. Bu ham 2010-yil, qaymoq rangda, nargisi oq edi. Ketma-ket turibdi galasi ham. Kraska qanday? Nechidir foiz bordir balki. Mayda chida. Udar yo'qmi chiqadigan? Petna qayerlari? Mungami? Ya, bu chap taraf, ha? Chap tomon kirloga petna bor ekan. Metan ustanovka qilingan 4 porshinli motor, gidravlika bor. Kondisioner yo'q ekan? Yo'q. Nech pul so'rayapsiz mashinaga? 47 million. Yangi pachkami deyman. Kecha qo'yilgan. Qanday bismillah, rahmon rahim deb mashinani bitta o'chirib qo'ysak. Kalit bilan ochilgan bagaj? Bu chexoli yaxshisidan taqib qo'yilgan. Ochildi. Qanday kalit yo'q ekan. 198 ming. Mashina, mana bu torpedalariga chiroyli nimalar taqib qo'yilgan. Idealni sastenasi zo'r ekan mashinaning. Egasi eshitib qolmasin. Narx topshiraverasan. Motor qadoyi yaxshimi? Narx chiqdimi yo'qmi? Yo'q. Metan bilan to'lgan bagaj. Taksida yurganmi mashina? Metanja bo'lsa yurgandirdi, ha? 40 dangalagi. Ketam.
40 nimadir qo'ysa bu ketadi bo'lmasa va? Telefon qilaversan, ha? Variantga bartirgach. Naqdiga egalaridan, ha? Tirichilik emas. Telefon nomeringiz 644 43 15. 90likmi? 91lik kod bilan teraverasiz o'rtoqlar, bemalol. Qarshi shaharmagi? Qarshi shaharning o'ziniki. Matizlardan keyin tikka ko'rsatsak boshqacha bo'ladi. Sen Matizni ko'pchilik ruxsat bermadi. Mana shu tarafgacha so'rab keldim. Kerak emas deganday qildi. Ruxsat bergancha tushirdim Matizlarni, tikolarni boshladim o'rtoqlar. 2003-yil metallik rangda tiko avtomobil. Kraska necha foiz aka? Yo'qmi kraska? Qanaqa o'chilardi, anaqa ekan. Daiwa 3 poshnali motor. Gaz qo'yilmagan umuman. Qayerdiki mana o'sha? Berkalar 2003 toza benzinda. Qancha yurdi aka? 40 o'tgan. 195 2 kuruga yaqinlashib qoldi. Qancha so'rayapsiz aka? 9000. Mana bu kapot bo'lsa, bagaj qaysi biri? Kaltmi ochdi? Ha, kalt. Bir qarab olasizmi, o'zi kalt ochib o'ring. 40 million dedingizmi? 40 million so'ralyapti tekoga. Qani. Qirqqa borib qoldimi tekolarga? Bozor so'ramu. Qancha qildi? Bozor 34 qildi. 34 ga bu yo'q, ha? Yana chiqsa bermaysiz. Yo'q. 35 ketam deyman. Oxir 30. 34 dan nimadir qo'ysa ketadi bo'lmasa, ha? Variantga bartirgachi? Yo'q. Savdo naqdiga. Telefon nomeringiz? 90 lik 733 1800 nimadir tek ketgan, ha? Vakuumchasi bor mana shu. Te vakuumga joyi bor ekan. Telefon qilaverasiz o'rtoqlar. Ha, navbatdagi tiko avtomobilimiz ham 2003-yil oq rangda, buni oldingisi metalliki 2003 edi. Bu oqi 2003 da. Bu ham xuddi shunday, 3 poshnali Daiwa motorda gaz, hech narsa ko'rmayapman. Ha, balonlar holati yaxshi. Mashinga kraska qanday aka? Kraska yo'q. Kraska yo'q. Bu yerda qolmadi. Gaz qo'yilmagan, ha? Yo'q. Narxi 30 million. 30 million. 50 chiqarsa, 50 chiqsa. 30 ham bo'ladi, ha? Buni oldingiz 40 million deb turibdi. Narxi chiqdimi aka? Ha, chiqdi. Qancha qildi? 25 million. 25 million so'rashyapti. Lelonim, rezinlar hamma yo'q qilingan, tayyor mashina. 221 ming probek ko'rinib turibdi. 25 ga nimadir qo'ysa ketdi. Ha, hozirroq qo'ysa ketdi. Qayerdiki mashina? Qarshi. Qarshi shahar. Shahar. Telefon raqamingiz? 91 lik. 91 lik. 461. 461. 93. 93. 54. 54. 54 ta? Telefon qilaverasizlar o'rtoqlar, bemalol. Navbatdagi qaymoq rangdagi tiko avtomobilimiz 2002-yil mashina. Kraska nima? Deylik. Pitnosi bor. Qayerga? Kapotga. Boshqa detalchi? Uch ekan-da o'shuni, ha? Uch ekan-da. Bu boshqa joy yo'qmi aka? Yo'q. Gaz qo'yilmagan, ha? Yo'q, benzinga faqat. Benzinda yurgan. Berkalari 2002. Narxi 27 dedingiz-a boya? Klientlarga. Balon yangi. Biroq. Salon ichki qismlar lelonimlar qilingan, rezin tashalgan. Probek 172 mingmi deyman, ha? 172 ming. Bagaj ochiq ekan bagaj. 27
Açık ha bu. O koynaların Steiner öfkesi var. Narx çıktı mı gene aga? 22'ye uğraştı. 22'ye vermediniz. Polni şunca bulgan mı? Harajat joy bor mi birinchi joyga? Motor mi, qadavoy mi? Motor, qadavoy, karobka chiqadi. Karobkasiga hech qaysiga yo'q. Bir so'm harajat qilmagan. Telefon nomeringiz aka? 90lik. 342 78 84. Oxir qancha dedingiz aka? Oxiri 24. 24 oxir ha? Mashin qayerda ekan? Qarshi shahar. Shaharda o'ziniki telefon qilaverasizlar bunga ma'qul bo'lsa.